Xo'p, sizlarga eng zo'r maslahat beraman. Ya'ni yoshingiz 30 dan 40 gacha, misol uchun sizda doimiy regularniy jinsiy aloqa bo'lishi kerak. Masalan, 30 dan 40 gacha bo'lganlarda 3-4 bo'lmaganda jinsiy aloqa bo'lishi kerak, doimiy. Ikkinchi sababi bo'lishi mumkin siydik yo'llarida infeksiyasi, yallalanish kasalliklari, ya'ni uretrit, prostatit, vezikulit va siydik yo'llarning barcha yallalanish kasalliklarida tez bo'shanish bo'lishi mumkin. Yana bitta holat bo'lishi mumkin. Sizni partneringiz bilan hissiyotingiz juda ham yuqori bo'lib ketsa, ya'ni hissiyotingiz oshib ketgan holatlarda ham bu tez bo'shanish bo'lishi mumkin. Bu tabiiy holat. Eng asosiysi partneringizni o'zgartirsangiz ham tez bo'shanish bo'lishi mumkin. Shuning uchun agarda buni sababini aniqlik kiritib topa olaman, davolayman desangiz, urolog, androlog mutaxassisga uchrashish kerak bo'ladi va buni sababini topib turib davolasa bo'ladi albatta. Shuning uchun bu holatdan bartaraf bo'lish uchun urologga borishingiz kerak.